Masalani bormi? Meni zo'r ekan bu deb ko'rmanglar. Jilli aytib o'tdi deb ko'rib o'tdi ekanlar. To'g'risi, zo'r ekan deb ko'rmaydi. Bu jilli aytib o'tdi deb ko'rib o'tdi ekanlar. Odamlar bilan man bilan yaxshi. Allohga shukur. Yetishim bilan gurulashmang, hammasini yaxshi. Odamlar bilan yaxshi qo'ng ko'ksingda bo'lib salomlashib ko'rsang bo'ldi. O'sha odamlar meni yuvardilar, to'g'risam. Katta rahmat shu odamlarga mingdan ming rahmat. Seni to'g'risam, yomon ko'radigan odam uzatdi. Seni yomon ko'radi, lekin uzatdi. Bardan to'y o'zim so'yib beraman, borib ayt dedi. Enasi uchun aytib beraman dedi. Iltimos dedi. Assalomu alaykum hammaga. Ina xudo xohlasa biza Temurni uyuna keldik. Enamiz yoniga keldik. Ina bizada oldingilar chiqargan ekan. Yangi bloger yo'qmi deb aytgan ekanlar. Ina biza keldik. Biza men Novga keldim. Men xalqdagi odamlar aytdi. Shunga yordam beringlar Temurga dedi. Endi aqli kirib boshqa aytgandir, yordam beringlar dedi. Iloji bo'lsa dedi. Sen o'zing borib tushir dedi. Sana ko'p odam ishonadi dedi. Shunga keldik. Enasi ko'rib turganlaringizdan o'zi kasallanadi odam. Men avvaldan mana bilaman, kasallanadi odam. Ya enamiz o'zi aytib turibdi, to'ya nov kerak, to'y aytjakmiz, biza gelin tushirjakmiz. Biza uydan to'y bo'lsin deb tursang yana. Nov kerak, nov xizmatlar. Hava başkım yok, atıp verdiler. Köpçek ha, motor yuvish kerak, silish kerak. Ava. Ko'chkilarni ishonmasangiz ko'ringlar. Ava. Холодильник man ko'chada yotibdi. Холодильник man bir vaqtincha berib qo'ydi. Ha. Shunday. Siz hozir shunda to'ya, shunday ko'rpa to'shak, посуда Посуда, kim elini nov gelse, qo'ldan gelse. Ava. Kim qo'ldan novdir gelse, uyingizda. Oyoq qo'ygan. Varikoz enamiz. Men cho'qdan mana bilaman enamni, to'g'risam varikoz. Enam og'ir kasallar. Enam og'ir kasal kerak, koridor bir ayol yanına bir odam yo'q. Oshqozonimda yara bor. Iltimos yordam beringlar. Qo'ldan gelse ava. Vaqtda to'yga chiqmasam shu gelin oyoq kiyib yarashsa shu qaror deb inisiativa ko'rsating. Nasib etsa. Gelin tayyor, ha, nasib etsa. Xudoyim o'nib o'sgaysizlar kim yordam bersa bolasi chaqasi aqli chovluqi bilan o'ynab yurish nasib etsin. Manga yordam beringlar iltimos. Tava qoshiq, ko'rpa to'shakim yo'q, saqchiroqim yo'q. Hammasini ona aytgan qo'rqmanglar, ishonmasangiz buyuringlar. Xudo xohlasa, Ko'chada yaxshi yotadi. yaxshi niyat etavering. Yaxshi oy bu, Rajab oyi. Nasib etsa Rajab oyida Xudo xohlasa Alloh taolam yordam bergay. Ava ilohim, ya Alloh taolo bilan bandalaridan yaxshi kutib qolamiz. Rajab oyi hamma Kim muborak yordam bo'lsin. bering. Kim qo'limdan nov ilsa ko'nglidan chiqqan aytgan. Ava. Men palov yeyacak deb boytaman. Anlay. Kim qo'ldan kelsa, novdir yordam Shu bersin. yordam bersa buradık olamı, bunu olamı, kim köyüne düğenine kelaversin. Ava. Palov yeyacak deb boytaman. Yine uyda продукт neler yok. Sizlar shu только продукт da to'y achish kerak. Gelin tushirib olish kerak. Gelinxona tayyor. To'shalgan o'zi yaxshi remontdan chiqibdi. Hammasi oydin avvalgilar bolalar yordam bergan ekan. Şunun için yardım verin iltimos. Ne ayak kolum, ne özüm yürüyorum ben. Uçkelerim işlemedi. Benim de içerilerim yoldu hep. Düğününe, aşkazanlandı yarama, zor olsun. Yine ayaklarımı yine la yoldu. İltimos yardım verin. Kolunuzdan ne olursa yardım verin. Xudayım benden kaçmasa Allah'dan kaçsın yardım sizlere. Ha, aytganingiz kelsin. Xudo xohlasa, Şunun için iltimos yardım hamma verin. ko'rib bilib turibdi. Nov o'tirgan hamma bilib turibdi. O'rtog'ingdan men tushib keldim. To'g'risam men gamajak edim, lekin keldim. Seni takliflaringiz bilan, shu xalqning taklifi bilan keldim. Yine kelib, Xudo xohlasa hamma narsani tushuntirib, boshqa turibmiz yana. Nasib etsa qo'llandan kelgancha yordam beradilar. Oldingi videolarimda ham aytganman, yordam berganlar Xudo xohlasa bunga ham yordam berishlariga umidvorman. Kommentariyada yozib qoldirasizlar o'zingiz fikrlaringizni, boshqalaringizni. Xudo xohlasa nomerlarimizga murojaat etaverasizlar. Yordam berjaklar, nov kerak bo'lsa, bemalol menga aytsangizlar, o'zim akkalaman, o'ylangizlar, o'zim akkalaman kerak. Bo'lmasa ishlat bemalol akkalaversa, buni uyini bilasizlar, boyat ko'chada shu. Buni uyi boyat ko'chada, hamishagidek shu угол da. Bemalol kelaverasizlar. Yordamingizni kutib qolamiz. Hammangizni Rajab oyi bilan yana bilan. Bundan Temur xonasi ekan. Remontdan chiqqan ekan. Gelin tushadigan yer bu, ha? Olgan cho'lam. Ha, gelin tushadi. Fazalar qo'yilgan, аккуратный, valloh. Ha, gap yo'q. Temur yana qara, odamlar yordam beramiz deb turibdi. Xudo xohlasa odamlar bilan men bilan yaxshi. Allohga shukur. Yetishim bilan gurulashmang, hammasini yaxshi. Odamlar bilan yaxshi qo'ng ko'ksingda bo'lib salomlashib ko'rsang bo'ldi. O'sha odamlar meni yuvardilar, to'g'risam. Katta rahmat shu odamlarga mingdan ming rahmat. Seni to'g'risam yomon ko'radigan odam uzoqdi. Seni yomon ko'radi, lekin uzoqdi. Bardan o'zim so'yib beraman, borib ayt dedi. Enasi uchun netib beraman dedi. Iltimos dedi. Sen o'zing borib chiqar dedi. Ina geldim. Ertesi bola. Jo'ram bor, Muhiddin Mayliyevdan ashina ayt dedi. Narsam ayt. Birinchi ayt, keyin boshqa birovlar ham. Iloji bo'lsa, qo'ling ko'ksimda u odamlarga yordam et. Odamlar bilan bo'laver. Yemak bilan. Avval kim bo'lgan bo'lsak, hozir ham shumish. Bizdan oldingilar ham o'tib ketgan, bizdan keyin to'g'risi ham odamlarning gapi o'zi men bilaman. Iloji bo'lsa menga hech nima demanglar. Ya Temur o'zi kommentariyada yozib qoldiringlar. Yordam beralimi, yo'qmi? Yordam bersangizlar, iltimos bizlarning nomerlarimizga uringlar. Qo'ldan kelgancha iloji bo'lsa to'yga ko'mak etsinlar. To'yga ko'mak etsinlar. Birinchi sen to'yni ma'lum etjakmisan? Bir kuni 5-ini, yanvarning 5-ini. Ish qilib hamma narsani tayyorlash kerak shu kuni. Salonchilar qo'ldan kelgancha gelin gunaga yordam bersinlar, ha? Bo'lam. G'o'nak chiqmasa g'o'nak, gelin g'o'nak. Salonchi bo'lsa. Hava. Lekin men bir gap aytaman, yozishingiz mumkin. Pastda men o'zi должен emas, to'g'ri, hech kim hech kimga должен emas. Rajab oyida ehson etsangizlar yaxshi bo'ladi dedi. Ehsonni Ulgurib qolish kerakdan 5-ini. Xudo xohlasa Ulgurib 5 odamni to'plash kerakdan. Uylarga o'tdi ajoyib. Uy remont etilgan. Молодец. Va bir gamda ichi qop-qorong'i edi. Zo'r, ajoyib, идеальный chiqqan. Va hamma uydan emas ishini. Eshiklar ham zo'r. Paytdagi eshiklar zo'r, ajoyib zamonaviy eshiklar bor ekan. Ya bu maktub etgan doiraga Hava. ya pardachi. Hava. Matlab aytganmizmi? Enbidan. Bo'ldi, doim onu. Молодец, sizning qo'ldan kelgancha yordam beringlar bizga ham. Men pastda to'g'risam nomerlarimni qoldirib o'taman. Karta nomer qoldiribmiz, pastda nomerimni qoldirib o'taman. Bemalol menga murojaat etsangizlar ya kommentariyada yozib qoldirsangizlar, karta tashlab bersangizlar, karta tashlab beramiz. Bo'lmasa vajak kelaman desangizlar bo'ladi unda ham, ha? Nasib etsa. To'yni iloji bo'lsa ishi ishkalini tayyorlaveradi, ha? Ishlamaganda da. Ishi ish kungi yaxshisi. Bir quyosh kunini tanlab, quyosh bo'lg'ay shu kuni. Vaqtiga quyosh bo'lg'ay shu kuni, shu kuni bo'lg'ay. Ish qilib, nima deymiz? Ina, ko'rinib turibdi. Ko'pa to'shak yo'q rostdan ham. Ko'pa to'shak yo'q, посуда yo'q. To'g'rimi? Odamlar unda bor. Холодильник dan bir jo'rama yo'q olib qo'yadidan. Ava, холодильник, ha? Холодильник dan maktaman deb turibdi. Shuni ikki холодильник i bor, uyda bekor yotgan bo'lsa shuni berib beringlar, iloji bo'lsa, qo'ldan kelsa, men majbur emas, bu ehson aytib yengil turibdi xudo xohlasa. Men o'zim o'rtaga tushib keldim. Men o'zi aralashmajak edim, o'rtaga tushib keldim. Keling taxt dedilar, iltimos dedilar, ina geldim ina. Xudo xohlasa ajoyib hammasi. Temur, asa o'zingga gap so'z yetirmay iloji bo'lsa, yomon ish yetmadi ora. Uy yangidagilar, qo'shnilar mening yomon odamlar, to'g'risam, sen hamma men yangi yuribman, hamma aytadi, yangidagilar qo'shilgandan bo'ladi bu, atak unday emas u da. O'zi men ko'p o'zim kim kimligini bilib oldim ha. Ha, ana shuning ko'zing. Yonına sherik qo'shsang shunday bo'ladi ekan. Shu, ha, u sendan foydalanishni o'yladi bak. Odamlar seni bormi, imini zo'r ekan bu deb ko'rmaydilar. Jilli aytib o'tdi deb ko'rib o'tdi ekanlar. To'g'risi, zo'r ekan deb ko'rmaydi. Bu jilli aytib o'tdi deb ko'rib o'tdi ekanlar. Men xalqdan gap bilan aytib turibman. Shuning uchun iltimos talabim ham, iltimosim ham sendan. Ey, etma u ishlarni. Yomon ishlarni etma. Xudo xohlasa, Endi yonma sherikam qo'shilma. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Gapimga quloq sol. Biz ikkilash, xudo xohlasa ehson yengamiz birovlara nasib etsa. Endi seni donishlaring bor, meni donishlarim bor, xudo xohlasa ehson yengamiz. Boshqa birovlar ham. Ish seni to'yingga o'tirgandan keyin. Bo'ladimi? Asa ishlaringga omad, gap yo'q gunoh. Qo'lam bilan ekan. Qo'ldan qo'l kimni qo'lidan iltimos kelsa, betpoyingda yozib qoldirib berasizlar. Meni bo'lsa nima deydi, bonimni vajlari bor, ustanovkasi, ustanovkasi aytib, keyin yana o'rtadan karush o'rib berish kerak, kim bo'lsa ko'rmay reklamasini aytib berishim ham mumkin. Bravo. Shartnomasi bilan. Mebel bo'ladigan bo'lsa, uy shu oyda tez yig'nashim kerak-da. Bravo. Shu oyda tez yig'nab olsam, shunda zo'r bo'ladi. Xudo xohlasa, yana ish oyida uspet etib, yana 2 oygacha uspet etish kerak ekan. Shu oyda tez kimni ehson bo'lsa, misol bizadan enamdan qaytmasa Allohdan qaytsin. Bravo. Kim meni hurmat uchun Navro'z xo'jani kim uyalgan bo'lsa, ming qatlar shukr rahmat sizlarga. Umrlar uzoq bo'lsin, tan jonlar sog' bo'lsin. Iloyim eng yomon gulaysiz haj safar bo'lsin, eng yomon gulaysiz to'y bo'lsin, eng yaxshi gulaysiz haj safar bo'lsin, o'zi kechirasizlardan. Ko'p vaqtdan o uxlamondan keyin o'zingiz tushunasiz. To'yni oqibati, to'ylarni tashvishi, shu o'y xayol odamni baribir Charchab turibdi. Bir o'zing indab turibdi, ha? Ama bir o'zing qiyin ekan. Ota-onam ham misol yaqinda ota-onam ham qaytish bo'ldi. Bir hafta ichida o'zim ham qiyin. Kimni qo'lidan keladigan bo'lsa, o'sha oyning ichida yig'nash kerak. To'g'rimi? Ish qilib katta ketma. O'zingdan kichikmi, kattami hurmat et, katta ketma. Xudo xohlasa hammani hurmat etsang, hurmatga loyiq inson bo'lasan. Yangilikni bolasisan. Ha, Yangilikdan shunday odam chiqibdi deb aytmasinlar, iltimos sendan. Shu. Qo'ldan kelgancha hamma yordam bersin. Man o'zim keldim. O'zim jamaat keldim, shu takliflar bilan keldim. Yine ko'rib turibsizlar, insof bergan, Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Nasib etsa. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Qo'ldan kelgancha yordam beringlar. Eng pastda iltimos so'kib qoldirmang. Lekin hech kim dolzarb emas berishga. Lekin qo'ldan kelgancha nov bersangiz yana rozimiz aytibdilar. Lekin hech kim dolzarb emas bir narsa bo'yicha. Agar karta nomer so'rasangizlar, tashlab beramiz. O'zlarini karta nomerlarini bemalol tashlab berasizlar. Yo bo'lmasa продукт kelib bersangiz ham bo'ladi, ha? Продукт. Men uyim yana центр ni o'zida. Ava, центр ni o'zida. Birjani yon boshida. Ava. Pochta. Bilganlar o'zi biladi, hamma biladi. Ko'rib o'tiribdilar. Ava, hamma ko'rib o'tiribdi. So'kkanlar so'kib o'tiribdi, lekin so'kmanglar, iltimos, bizada kanalda unday narsa bo'lmasin, iltimos sizdan. Поддержка laringizni aytib berasizlar. Yordam. Layk bosish shart emas. Просто yordam berajak odamlar yo'rib qo'ysangiz bo'ldi. Kommentariy yozinglar bo'ldi. Yo'rib qo'yinglar, kommentariy yozinglar. Layk bosish shart emas, подписка ham shart emas. Просто yordam kerak, tamom. Rahmat hammaga, sog' salomat bo'lasiz. Boyani aziz qadrdonlar, Boning hamma vazifadan uston kasb berishlikda uni bizim qo'limdan kelgancha aristonni qistirdim ha. Tamam. Suv, sovuq suv kelmaganidan sababi ina hamma bir amaliyot qistirdim. Ina shu mol tashib kim qo'limdan keladigan bo'lsa yordam berib bersa hamma vazifa. Ustalar qo'ldan kelsa, ina перегородка yatish kerak ekan, vanna установка yatish kerak. Просто установка ekan bu yerda. Перегородка yatib, установка yatish kerak ekan. Bo'ldi. Odam uni ina bunda vazifa. Ha, uni tozam bor ekan. Ey, молодец, ey, odamlar shuncha yordam etdi. Ariston, hamma o'zi bona. Раковина, vannani qaranglar, hammani uyida ham yo'q. Молодец, kim bergan bo'lsa, ajoyib. Buna unitazi hamma joylari bor. Kanalizatsiya ishlari bo'lgan, nasoslar qo'yilgan, suvlar kelib turibdi. Просто установка aytib berish и перегородка yatish kerak, ha? Ilojisi to'ydan avval, gajak kelingdan bir nima qiynalmasin. Bir qutman mebeli kerak, o'sha bir qutman mebel bo'lsa zo'r bo'ladi-da, iloj bo'lsa. Kimda bo'lsa, o'ylanda, ortiqcha bo'lsa, shunday кухня mebellar kerak bo'lsa, yana ispat bergan ekanlar. Bir aytib bersangiz, xalqdan bir duo aytib. Baxtım açılıp oynap gülüp Xudoyim aqlı çovluqlarımı öyləntirib həmişə oynap gülüp bilgeysən. Taza maşallah minmiş nasip etti. İlahi. Ve barış nasip etti. Allah İlahi, Teala. ilahi. Aqlı çovluqlarına öyləntirib 100 yaşa girgeysən. İlahi. Həmişə adamlar savabını alıb oynap gülüp. Amin, Allohu akbar. Xudo xohlasa odamlar qo'ldan kelgancha посуда, ko'rpa to'shak, kim продукт da nimadir bersa, dehqonlar masalan, birinchi berishi mumkin, ha. Birov yog' do'konchilar bir blok yog' bilan plov pishib turibdi, bir qozon plov pishadi, bir blok yog' bilan. Shunga iltimos qo'ldan kelgancha yordam bersangizlar, sizlar yordam beraman desangizlar, yana kommentariya yozib qoldiringlar, Xudo xohlasa yana bir marta kelarmiz hali, yana bir marta yozsangizlar bo'ldi. Xudo xohlasa kommentariya yozib qoldiringlar. Nasib etsa, mana anamiz o'tiribdilar, duo aytib berdilar, Xudo xohlasa. Rahmat. Hammaga sog' bo'lasizlar. Masalan, sog' omad, Rahmat sizlarga. Ishingga omad. Xudo xohlasa xalq bilan bo'laver. Nasib etsa. Ko'rdingizlar, Xudo xohlasa videoni. Yozilsa bizani so'kmanglar, qo'ldan kelgancha keldim endi. Nima dedi? Unda insof bo'lmasa menda insof bor. Ina, Xudo xohlasa eshikni oldindan eshiklarni oldinlarini remont etganlar hamma biladi. Aytdim, xalq bilan bo'laver, xalqni norozi etma dedim. Hamma seni odamlar qo'llab-quvvatlaydi dedim. Osmondagi oy bo'lsang, qo'lingdagini tashlab ber deb aytdim, shu tushuntirib. Yana центр damiz. Ekstralarimiz davom etadi. Yordam beringlar.